Bu gapim bilan nima demoqchisan? Sani deb ichkaridagi, ya'ni Qirg'izistonda yurgan o'zbek millatlari stradat qilishi mumkin. Biz o'zbeklarni unaqa qo'yishimiz mumkin, bunaqa qo'yishimiz mumkin demoqchisan, to'g'rimi? Bizni ota-bobolarimiz oyog'iga borki kovush kiyib yurganda dunyodagilar borku, dunyodagilar latta boylab yurishgan. Biznikilar yulduz sanaganda sen kakashkeni hali dumaloq qurt qilib yurgansan. Shu uchun ota bobolar to'g'risida Rozumbayev Nursulton, sen men uyimda siy qo'yib turgan balasin qo. Men siyimda, men tamog'imda jeb, o'zimni to'ltirib, boqqa to'ltirib olib sülöpsin. Sen başında me yok, başın içi gönken, oşan bile ol. Sen kança degen mekendeşin özbek kulutlar bizim teritoriyada yaşaydı, sen anı unutkan yoksun bu. Maş joy ne iş değil abi? Nursultan da attı. Kançadan kança özbek milleti bizi teritoriyada yaşaydı, şunu unutkan iyi yok mu da attı? Ertege nümü bölüşünü okubatını oylamadı mı da attı? Şimdi Dastan getirgen yapım de, Dastan. Bu gapim bilan nima demoqchisan? Sani deb ichkaridagi, ya'ni Qirg'izistonda yurgan o'zbek millatlari stradat qilishi mumkin. Biz o'zbeklarni unaqa qo'yishimiz mumkin, bunaqa qo'yishimiz mumkin demoqchisan, to'g'rimi? Sani gapirayotgan gaping shu narsaga kelyapti. Sen yosh bo'lasan shekilli o'zi. Birovga aql berishdan oldin o'zing aql olgin, Dostonboy. Tushundingmi? Dastan Sharshayev. Sen gapirayotgan gapingni o'ylab gapir. O'zbekistonda shuncha bizni territoriya deyapti. Otangdan qolganmi territoriya? Yo katta xonani tashlab ketganmi senga? Bizada ham qanchadan qancha qirg'iz millatiga mansub odamlar yashaydi, bilasanmi? Jizzaxga bor, mana viloyatlarimizga chiq. Qancha ular? Million qirg'iz bor bizada. Icho, nima bo'yapti? Biz millat ajratyapmizmi? Yo, bizni sallaga aytyapmiz, bizada shuncha qirg'izlar bor, miyalaring ishlatyapmizmi? Sal tilingga ehtiyot bo'lgin, tilingni ko'tingga tiqib qo'yishadi. Tushundingmi? Tilga ehtiyot bo'l. Kim bo'lsang ham. Sen shakalkensing, sen shakalchi ish qilding, ishingga javob ber. Sen o'ylaba, kechirim so'rab qutulib ketaman deb. Men sen yo'qsam, qayerdan bo'lsam, men seni motor olaman. O'shani ko'rib ol. Мен Дастан Саршаев, мен сен бойго чакырам. Мен 70 киломмун өзүм, өзүм китбоксун. Мейли китбоксун, китбокс, смешанный десең смешанный. Мейли күрөш десең күрөш. Любой жакта мен сенин поясын келтирем. Таякча өлө жөсүң го кыргыздардан. Сен унутпа, сен тарыхты кара. Кыргыздар кыргыз экен деп дүйнөнү багынтып жүргөндө сен өзбек улутунда Урзубаев, силер кухняда кыргыздарга тамак тартып жүргөнсүңөр. Достон tilingga sal erk berma, gapirayotgan gapini qaranglar. Tarixi borib o'rgan deyapti. Qirg'izlar deyapti, dunyoni titratib yurgan paytda deyapti, o'zbeklar kuxnasida ovqat qilib yurgan deyapti. Sen millatchilik qilyapsan-ku o'zing, Doston. Millatchilik qilyapsan. Sen millatchilik qilib turib, ikkita ulutni bir-biriga hozir qayrash bilan shug'ullanib o'tiribsan. Sen ham esingdan chiqarmi? Bizni ota-bobolarimiz oyog'iga borki kovush kiyib yurganda dunyodagilar borku, dunyodagilar latta boylab yurishgan. Biznikilar yulduz sanaganda sen kakashkeni hali dumaloq qurt qilib yurgansan. Shu uchun ota-bobolar to'g'risida gapirmagin. Millat ayirib qo'ymagin. Biznikilar unaqa, biznikilar bunaqalar. Sen tarixing bormi o'zi? Bir yaxshilab o'rgangin. Boshqa millatning tarixini kamsitmasdan. Biz sani tarixingni kamsitayotganimiz yo'q. Biz millat ajratayotganimiz yo'q. Ey, nasihat qiladi hozir. Dostonchik nasihat qilib qo'yadi hozir. Eshitinglar. Shuncha gapni gapirib. Erkak bo'lsang, bo'yg'a chiq, namozga bekin bo'l. Biroq Ahmadning ligasining trener aytdi, sen erkak emas, seni orqa qashib ketadi, nogi. Menga qara. Kimdir erkak emas, sen erkak emas bo'lib qolamanmi? Borib basharasiga shuni oldiga borib gapirgin, kim bo'lishini qat'iy nazar. Tushundingmi? Sen bitta narsani esingda turib, shuna sop qo'ygin. Qirg'izistonda yashayotgan o'zbeklar o'shatda tug'ilib o'sgan. Tushundingmi? Tarixga nazar solsang, o'zi 100 yilga olingan edi ba'zi bir joylarimiz, O'zbekistonga tegishli joylar. Lekin 100 yildan o'tib ketib bo'lgan, hali ham sizlarda turibdi, lekin hech kim hech narsa demayapti.
Bilasan? Sen bizni yer, mani uyumda deysan. Otangdan ham, onangdan ham qolmagan o't. Ular ham xuddi senga o'xshab o'sha yerda tug'ilib o'sishgan. Tushundingmi?